Assalomu alaykum hammaga. Surxondaryolik obunachilarimiz kelmagan. Mashinalarini chiroyli qilib, qulayliklarini qilib berdik. Qilayotgan ishlarimiz haqida aytib o'tamiz. O'zlari bozordan narsa olib kelgan ekan, qo'yib berdi. Yana vitraviklarini yopishtirib berdik. Mana shunday diska balonlar qo'yib kelgan ekan. Salon qismiga yaxshi ahamiyat qilamiz. Birinchi qilayotgan ishlarimiz orqasiga pisochni fara, keyin rullarga kulis kontrol tizimi, multimedia tizimini o'rnatib berdik. Kulis kontrol tizimimiz juda ham chiroyli turibdi mana. O'ziga yarashgan turibdi. Umuman zazor yo'q taylarda. Ustlarda ham hammasi zavod qo'yib o'rnatilgan. Albatta narx bilan aytib o'taman. Hop, kurs kontrol tizimi hamma narsasi ichida 8000 so'm bo'ladi. Hech qanaqa muammo qilmaydi. Programmalari ham ichida. Tabloga moyda foizlarini ham chiqarib berganmiz. Keyin Android monitor o'rnatib berganmiz. Android monitorimiz narxi hozirgi kunda 8000 so'm atrofida sotilyapti. Bu o'rtacharoq varianti. O'rnatib berish 150 ming so'm bo'ladi. Hop, keyin video registrator o'rnatib berganmiz. Teis markaniki mana. O'zimni ham olib beryapti. 3ta bo'ladi bu, oldi, orqa, salon ichini ham beryapti, mana kamerasi bor. Bu video registratorimiz Teis firmaniki. Hozirgi kunda 550 ming so'm, 600 ming so'm atrofida bozorlarda sotilyapti. O'rnatib berish kobut mashinasiga 130 ming so'm atrofida o'rnatib beryapmiz. 130 ming so'm berasizlar, hamma joyi o'rnatib chiroyli qilib ustanovka qilib beriladi. Oyog'on taylarga lampochka o'rnatib berganmiz, pult bilan yonadigan. Bu lampochkamiz narxi shu svetli diodda narxi hozirgi kunda 70 ming so'm, 60 ming so'm sotilyapti. O'rnatib berish shu o'zimizdan osilaris 50 ming so'm, 60 ming so'm atrofida bo'ladi o'rnatib berish. Keyin orqa pisochni fara, ular ham aytib o'tayim. Keyin antenatorlarni birdan prashivka qilib berdik. Yangi olgan ekan, gabarit yoqib qo'yamiz. Orqasiga pisochni fara o'rnatib berganmiz. Zadni xodlari kuymaydigan qilib o'rnatib berilgan. 200 ming so'mga o'rnatib berganmiz. 200 ming so'mga hamma zapchaslar ichida o'rnatib berilgan. Uncha ko'p ish qilinmadi, lekin kerakli ishlar qilindi. Xo'p. Oldi qismiga kelsak, oldi qismiga tumankasiga qora ashki qo'yibdik. Qora ashki bo'ladi bu. Samokli qilingan, hech qanaqa ko'tarilib qolmaydi. Xo'p, ustanovkasi bilan 70 ming so'm chiqyapti bu. Samokli hamma narsasi ichida bo'ladi. Tagiga setka o'rnatib berganmiz. Setkani yaxshisi bo'ladi, qimmati. Ichiga kirib ketmaydigani. 35 ming so'm, 40 ming so'm atrofida sotilyapti o'rnatib berish bilan. Hech qanaqa lazur bo'lib qolmaydi. Ko'rinishi juda ham chiroyli. Hozir bilsalaringiz, yaqinda Surxondaryoga borib ishlab keldik. Surxondaryoga 3 kun bo'ldik. Surxondaryoga 3 kun bo'lishimizga qaramasdan juda ham ko'p klientlarimiz bizda kelib ishlarini qildirdi. Juda ham chiroyli tartibda qilib berdik. O'sha uchun hozir Toshkentda ish faoliyatini olib boryapmiz. Kelsalaringiz chiroyli qilib o'rnatib beramiz shunaqa narsa. Hamma zapchaslar o'zimizda bor. Faqatgina kelib qo'ydirsalaringiz chiroyli qilib o'rnatib beramiz. Adresimizni aytib o'tamiz. Toshkent shahridagi adresimizni. 2 metro tomonda Sergeli 6A'da Karzinkan orqasi 2 boksga kelasizlar. O'rnatib beramiz shunaqa xizmatlar kerak bo'lgan bo'lsa, sifat 1 o'rinda. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lgan bo'lsa, bemalol kelsalaringiz, ishlaringizni chiroyli qilib beramiz. Kanalimizga obuna qo'yinglar. Yangiliklar hali oldinda. E'tibor uchun hamga rahmat.